Minecraft, lekin men qaragan blok qo'limda paydo bo'ladi. Qancha ko'p qarasam, shuncha ko'p blokka ega bo'laman. Va bu deyarli barcha bloklar bilan xuddi shunday ishlaydi. Bizning asosiy maqsadimiz esa ajdarhoni mag'lub etish. Bu qo'limizdan keladimi yo'qmi bilib olish uchun videoni albatta oxirigacha ko'ring. Agar shunga o'xshash videolardan ko'proq ko'rmoqchi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling. His qilyapman, bugun bizda juda ham zo'r sayohat kutib turibdi, to'g'rimi? Bir nima deyish qiyin. Sen bilan bo'lgan sayohatlar odatda xavfli, qo'rqinchli va dahshatli bo'ladi. Bu yerda esa qara, gul ekyapmiz. Ko'p mana gul, gul cheksiz. Men ham super qobiliyatni tekshirib ko'raychi. Mana daraxt paydo bo'ldi. Cheksiz daraxt, shunchaki qarashni o'zi kifoya. Faqat keraksiz narsalar ham ko'payib ketyapti. Nol nimasan-chi? Buncha nol yeyverasan, nol yeyverasan, pachoqmisan sen? Nolayotganim yo'q. Ana bu yerda qishloq topdim. Hoziroq mana bularni tashlab qishloqqa otlanishimiz kerak. Adashib qolsang, bo'ri yeb ketadi. Shuning uchun orqamdan yur. Fiksay, meni kechir, lekin inventar to'lib ketyapti. Mana men ko'rmoqchi bo'lgan narsa somon. Endi bizda ovqat bilan aniq muammo bo'lmaydi. Soniyalarda bir stak somon. Ochlikdan o'lmasligimiz aniq, faqat mana bu narsani olib bo'lmaskan. Yaramas ekan-da. Nonni yasaymiz. Eh, toshim yo'q ekan, kirka yasamoqchi edim, lekin shu ham muammo axir. Esa jonga tegding. Qaragan blok qo'lingda paydo bo'lishini hamma bildi. Hayot qanchalik qulay bo'lganini tushunmayapsan-da. Mana bu verstakni ham boshqa yasashga to'g'ri kelmaydi endi. Sen undan ko'ra eshit. Odam yugurmasa ham bu vaqt unga yetib bo'ladi. Tutturu. Yur, temirmi, nimadir topish kerak. Bir dona topsak ham yetadi. Buni qara, buni qara. Bilasanmi bu nima degani? Bizda juda ham ko'p zumrad bo'ladi degani. Kovla, kovla, kovla. Oxirgisi va 9 ta bo'ldi. Zumrad blok yasaydigan vaqt yetib keldi. He he he, biz boymiz. Bunisi aniq zumradlar, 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 juda ham ko'p zumradlar. O, mana temir ham topildi. Endi shu taktikani qaytaramiz. Qiziq, agar mana bu blok ko'mirni ko'mirda yoqsa pechkada nima bo'ladi? Ko'mir? Nima, olmos kutadingmi? Temir odamga aylanish vaqti yetib keldi. Mana bu. Temir, temir. O'zi nimaga bu yerda temirdan bino quryapmiz? Nega endi yo'q, quryapmiz-da endi. Temirdan hamma narsa yasadik. Endi lava ko'li topish qoldi. Xo'sh, bu men o'ylagandan oson bo'ldi. Nazirga olg'a, nazirga olg'a. Aytgancha, men speedrunnerlarga o'xshab portal qurishni o'rgatdim. Hozir senga ko'rsataman. Faqat suv yo'q ekan, suv berib tur. Dunyoning 70%ini suv bosib yotibdi. Sen bo'lsa suv topolmasang, pachoq. Yo'q, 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 nimalar qilding? Ha, mayli, shu ham yetib qolishi kerak. Faqat bir marta tushuntiraman, tushungan tushunib oladi. Xo'sh, mana shunday blokni o'rnatib suvni qo'yamiz. Endi esa blokni sindiramiz. Ajoyib, hozircha hammasi yaxshi ketyapti. Atrofni sal tozalab olamiz. Ikkita blok bu yerga, buni ortiqcha olib tashlaymiz. Bu yerga esa 3 ta blokni bunday qo'yamiz va 4-chisini mana bunday. Ajoyib, hozircha dahshatli ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin agar mana bu yerga suvni quyadigan bo'lsak, umid qilamanki adashmayapman, suv hech qayerga oqib ketmadi. Endi esa shunchaki portalni qurish qoldi. Atigi 30 soniya vaqtingizni olaman. Artigrad serverda ulkan yangilanish bo'ldi. Spawn butunlay yangilandi. Eng qizig'i esa yangi qishloqi boss qo'shildi. U ma'lum bir vaqtlarda paydo bo'ladi. Bossga eng ko'p zarar bergan o'yinchilar esa donat valyuta bilan mukofotlanadi. Qishloqi bossini o'z ko'zingiz bilan ko'rib mag'lub qilmoqchimisiz? Uni IP ekraningizda va video ostida. 2 daqiqa ketar ketmaz mana bizda portal bor. He, men shu narsani ham tezroq qurardim. Yondirgalka yasab Nezerga otlanish vaqti yetib keldi. Portalni o'zi men qurishim kerak edi. Omadsiz bolasan-da. Hech bo'lmasa qurilish blogi tugamasligi xursand qilyapti. Aytgancha, portalni nima qilamiz? Bu yerga endi qaytib kelamizmi? Yoki voy la'nati, qaragan blok qo'lda paydo bo'ladi-ku. Inventarda stak obsidian bor ekan. Aytmoqchi edim, usta mani o'rgata. Eslataymi deyuvdim, usta man yoyaman degan ekan, mayli bacha o'zini ko'rsatsin dedim. U aytgancha, bu yerda oltin bor-ku. Qo'y, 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 menimcha Elon Muskga raqobatchilar paydo bo'ladi hozir. Quyqumlarni olib quymalarga, quymalarni olib esa nimaga o'zi boshqa verstakka o'tdim, ha mayli bloklarga aylantiramiz. Tadam, endi bizda oltin ham cheksiz. Bemalol oltin oyoq kiyim yasab olsak ham bo'ladi. Qo'rqoq, mayli men ham yasayman. Xo'sh, oltin cheksiz. Bu degani Ender marvaridlar muammo emas. Bizga faqatgina qizil qal'a topish qoldi. Ha, marvaridlarni shunchaki savdolashib olamiz. Menimcha, gaz uchun bundan omadsizroq joyda paydo bo'lishning iloji yo'q. Ko'p gap eshakka yo'q. Nimaga meni urasan? Pachoq. Fireballni men qaytarmoqchi edim. Axir bu yana qancha davom etishi mumkin? Qancha vaqt qidiramiz yana qizil qal'ani? Kel, birinchi yaxshisi marvaridlarni hal qilamiz cho'chqalar bilan. Ularga cheksiz oltin uloqtir. Nega buncha kam uloqtirasan? Ko'p deyapman. Mana ko'p bo'lsa ko'p, 9 ta oltin blokni maydalab tashlayman oldilariga. Hech qaysi cho'chqa ishsiz o'tirmasin, hamma savdolashishga olg'a. Yo, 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 bloklar emas, yo'q, bloklar emas. 1 hour later. Axir yana qancha kutish mumkin? Marvarid bersanglarchi. O, mana 16 ta. Bo'ldi, tamom, bizda hamma narsa bor. Qizil qal'a qidiruvini davom ettirsak bo'ladi. Qayerdasan ey? Aytgancha, men yana bir gala olovga qarshi damlama oldim. Har ehtimolga qarshi as qolsa kerak. A, bo'ynim, to'xta, bo'ynim yo'q. Va, belim og'ridi. Bo'ldi, ketdik. Montaj kuchi, allaqachon qal'aga ham yetib keldik. Allaqachon deydi. Yo'lda sal qolsa, konkilarimni uloqtirardim roliklarga qo'shib. Kanki, rolik? Nimalar deyapsan? Hech o'ylamagandim bu spawnerni topish shunchalik qiyin bo'lishini. Qachon qarama, hech o'ylamagandim, hech o'ylamagandim deysan. Nega deb o'ylardim. Menimcha, tushundim shekilli. Shunchaki sen umuman o'ylamaysan. Buni qara, olmos. Eh, faqat bir blok yetmaydi-da, yo'qsa ko'paytirsak bo'lardi. Bo'ldi, jangga kirish vaqti yetib keldi. Nima, meni oldimga kelyapsan? Yaxshi ham bu yerda ikkita spawner bor ekan. Ikkita yonma-yon, ajoyib-ku. Tayoqchalar sekin astalik bilan yig'ilyapti. Aytgancha, biz spawnerni ola olamizmi? Agar shunday bo'lsa, bu shunchaki super bo'lardi. Yo'q, ololmaskanmiz, afsus. Bu yaramas ajdarga ko'rsatib qo'yadigan vaqt yetib keldi. Tezroq portalni qur, portalni qur, portalni qur. Quryapman, quryapman. Vahima qilmasangchi, mana ulkan portal quryapman. Kerak bo'lsa, mana bunday bo'ldi. Verstakli devor 2000, bizni to'xtata olmaysizlar. Kamonni o'zimiz yasay olamiz. O'q boya to'plandi savdolashganimizda. Bizga hattoki zumradlar rost qotmadi. Ming afsus. Huh, yaxshi ham suv osti koni chiqdi. Yo'qsa million yil chiqardik bu yerdan. Muhim, o'lib qolmang. Ko'zlarni yasaymiz, yo'nalishni aniqlaymiz. Va yo'lga otlanamiz. Tiriklar bormi? Yo'q, adashib lavaga tushib ketdim. Endi o'laman. Bizni lox deb o'ylaydi bular. Bugun ajdarni portlatib yuboramiz yotoqlar bilan. Portalni aktivlashtirdim. Yo'q, e. Umid qilamanki, ajdarni yo'q qilish qo'limizdan keladi. Hattoki o'tirib turib ham qura olaman. Bo'shliqni ustida hayron qolsam. Sirli taktika 3000 Ender marvari. Qani, men ham sirli uslubingdan foydalanib ko'raychi. Marvaridni otamiz va blokni qo'yishga ulgurish kerak. Wow, udaladim. Shogird ustozdan o'tmasa hisob emas. Portlatishda davom etamiz. Muhimi o'lib qolmaslik. Yana bittasi tayyor. Faqat panjarali qoldi. Nyam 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 nyam. Tilingni chaynab yubordingmi? Seni dastingdan bitta katta xato aytishga ham qo'rqasan. Mana, portlasaychi va nihoyat. Men bu ajdarni hozir kosmosga uchirib yuboraman, ikkita jon. Obsidianni taxminan mana bunday qo'yardi. Yepachog'ali yoyib berdi-ku. Xo'sh, yotoqlarni mana bu yerga nusxalashcha qo'yib qo'yamiz ikkitasini. Bo'ldi, endi jangga otlanish vaqti yetib keldi. Enderman, senga nima kerak mendan? Xo'sh, hitboxlar yoqilgan, hammasi tayyor, shunchaki ajdarni portlatib yuborish qoldi. Qani, yana bir ikkita ozgina cho'ri qoldi. Bo'lishi mumkin emas. Nahotki mendan hech qachon hech qanaqa speedrunner chiqmaydi. Qilich bilan bo'lsa hamma jalingni kutib ol. Huh, yana bir ajdar mag'lub bo'ldi. Ajdarni ham yutdik, lekin sen mana bunaqasiga tayyormisan? To'xta, jonim ketmadi. Do'stlar, iltimos, kanalga obuna bo'ling. Milliontagacha juda ham oz qoldi. Biz esa portalga sakraymiz va